Ya onda yakımayın. Yenge ıltımaz. Yenge doğru düşünüyoruz lan. Lançın yenge doğru düşünüyoruz lan. Akifem gitmeyin ıltımaz. Akifem. Ben sizdeki yeri tapamayayım ben. Tabii ki de gülüm çabuk. Ana bunu da açık mısın? Yenge bu evde turayın oradayız lan. İltimas beni bundan kıcalat kımayız lan. İltimas turayız lan. Men ham to'g'ri tushuning, men nima qilay hozir sizni bu holatingizni ko'rib. Ularga demang. Bilasiz, hozirgi kunda Rossiyada dollar kursi keskin ko'tarilib ketgan. Lekin men sizlarga eng arzon kursda dollar yuborish yo'lini o'rgataman. Buning uchun Play Market hamda App Store'dan yubor ilovasini yuklab olib, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonga eng arzon kursda dollar yuborishingiz mumkin. Ishonmaysizmi? Unda o'zingiz bir sinab ko'ring, hali menga rahmat aytasiz. Yubor ilovasini selkasi kommentariyada. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Shoshutuy kanalini kuzatuvchilari, sizlar bilan men har doimgidek Jamshid Ismatov. Jigarlar, bilasizlar, kecha sizlarga va'da qildim, xudo xohlasa ertaga mana shu oilani to'liq ma'lumotini sizlarga video tarzida ko'rsataman deb. Kechagina Nasim Xolov bilan mana shu akamizga efir qildik. 100 mingdan ziyodroq mablag'ni yig'ishga harakat qildik. Bu akamiz Lochibek aka, 35 yoshda. Samarqandlik 2007 yildan beri endi o'zlaringiz hisoblaysizlar. Hozir 2024-yil. Traktorda o'sha tilichkadan yiqilib ketib, qovurg'asi singana, o'sha qovurg'asi sinib, mana oyoqlarini ko'ryapsiz. Oyoqlari o'sha 2007-yildan beri rivojlanishdan to'xtab qolgan. Tizzadan pastda, beldan past ishlamaydi. O'sha umurtqasi sinib ketgandan keyin yaqinda mana javoblar kelgan, Hindistonga bular jo'natgan. O'sha Hindistonga jo'natish uchun jigarlar biz qo'limizdan kelgancha avvalambor kattakon rahmat. Mana kecha qo'lidan kelgan akokalarimiz, opa-singillarimiz va musofir yurtdagi, qo'shni respublikadagilar yordam berdi. Baraka topingizlar akalar. Lekin hozir bularni hozir ichidagi gaplari, holati, shuncha yil qanaqa azob chekkan holatini, to'liq ma'lumotini hozir o'zlaridan eshitamiz. Lochinbek aka, avvalambor assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Yaxshimisiz. Nima bo'lyapti? Yana mazza qochyapti aka? Bo'ltaga o'zi taqdirgan odam tanir qoldi o'zi. Bu kunni ko'rganini ko'r. O'lib ketgan mingmart yaxshi edi. Nimaga, nimaga unday deysiz aka? Sizlarga keraksiz, oyoqlaringiz yurib ketadi bola. Aka, tasavvur qiling, bir piyola suvni o'zingiz olib bir ich olmasangiz, mana bu suvni olib ber, mana bu choyni olib ber. Yaxshi bo'lasiz aka. Yoningizda bizaku. Aka, o'zim bo'laman. Xudoyim, mehribonlarni yurib ketasiz. Meni ko'rib turgan aka-ukalar, opa-singillar, iltimos sizlardan yordam beringlar. Mendan qaytmasa Xudodan qaytsin. Omon joningiz hech qachon dard chekmasin. Og'izgina shu ko'mak berib yuboringizlar. Kam-kam bo'lsa ham mayli. Og'izgina bo'lsa ham mana xultiq tayoqda bo'lsa ham yurib, bir kun o'zim ko'ray. Boshqa hech narsa kerak emas menga. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. O'zingiz bunaqa holda ekansiz, ayolingizning ko'zi ojiz ekan. Qanday oilalar bor jigarlar, shunaqa qiyin bularga hozir, shunaqa qiyin. 3 yil umuman ko'zi ko'rmagan. Hozir o'sha Rossiyaga borib chap ko'zini ozgina o'sha pardasini operatsiya qildirgan va hozir shunda ham meni hozir ko'rib
ko'rolmaysiz, ha? 10%, 15% ko'rasiz. O'shanda ham yorug'da qandaydir. Kechasi yuraman, kechasi yurolmayman. Kechasi unman, mana kecha kechki payt ko'rdik-da. Yurolmayman. Qarang, sizni mana ko'zingiz ojiz. Xo'jayiningiz bu ahvolda. Qanday kun kechiryapsizlar? Qanday oila ro'zg'or degandek. Yo'q, aka, Allohga shukr. Bir burda nonimizni yeb, ovqatimizni qilib o'tiribmiz, lekin qiynaldik. Uyimizni, ro'zg'orimizni eblasak ham, uyimizni to'lovi bor, kredit qo'yagan bizga. Ko'zimizni operatsiya qildirishim kerak, xo'jayinim operatsiya qildirishi kerak. Pensiyamiz yetmaydi. Xo'jayiningizni mana shu holatida turmushga chiqqansiz, bila turib, ko'ra turib. Men bunga oyoq bilay, bu menga ko'z bo'lsin deb ikkalamiz bir-birimizga ko'ngil qo'ydik. Yaxshi ko'rasizmi xo'jayiningizni? Yaxshi ko'raman. Sizdek ayollar ko'paysin. Ilohim, bu dunyoda sizdek ayollar ko'paysin. Yig'lamang, erkak kishini yig'latmasin hech. Yig'lamang, dadasi. Ochimbek aka. Allohdan nima so'ragan bo'lardingiz? Aka, juda qiyin ahvolda mana shunaqa holatda Allohdan nima so'ragan bo'lardingiz, aka? Allohdan faqat ikkita oyoqni so'ragan bo'lardim. Boshqa hech narsa kerak emas, ha? Shu yurib ketsangiz bo'ldi. Uyimizni sotaylik desak, davlat dunyo qoli nomingda bo'lmaydi dedi. Hindistonga ketish kerak, hajabi. Qo'ltiq tayoqda biz ham yursa. Ko'zimda og'zida qurib ketyapti buyraklari. Sanchiq temperatura, har kun og'riq qoldiruvchi bilan yashab o'tiribdi. Har kun kechqurun bir soat, yarim soat ko'chaga olib chiqamiz kolaskada. Toza havo ko'rsin, odamlarni. Yig'lamang aka, yig'lamang. Uyda bitta. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yig'lamang aka. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yana bitta narsani aytmoqchiman-da. Tasavvur qilingizlar, har kuni mana shunaqa murojaatlar keladi sizlarga. Ularni dahadini eshitasiz, telefonda yig'laydi, iltimos yordam bering deydi. Endi qaniydi, men o'zimdan o'tgan o'zim bilaman. To'g'risi, hozir bu narsani sizlarga ba'zi o'zimni tutib turishga harakat qilayapman, lekin bunaqa ahvolda yuragimiz qoshdan emas-ku. O'sha uchun jigarlar nima qilishni bilmayapman bular. Ana kecha keldik, Nasim Xol kanalda juda ham ajoyib efir bo'ldi, qo'ldan kelgancha. Lekin o'sha 100 ming rubl pul bilan bular operatsiya bo'lmaydi, bilaman. Lekin biz agar chin dildan harakat qilsak, inshaalloh chin dildan harakat qilsak, hammasi bo'ladi. Faqat iltimos, mana shu videoni ko'ryapsizmi? Mana shu ekraningizdagi kartalarga, Sberbank kartaga ham, mana o'zlarining nomiga ochilgan karta raqamlar jigarlar, qo'ldan kelgancha mana shu akamiz juda ham hozir gaplarini eshitib erkak yig'lamasin-da, erkak yig'lamasin jigarlar. O'sha uchun bitta-bitta Alloh yo'liga like bosib, shu qo'shnilaringizga bo'ladimi, kimga bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha telefoningizda kontakt, Telegram, hammaga podelitsiya qilib shu videoni tarqating jigarlar. Ehson beraman. Va mana shu oilaga o'zim yordam beraman deydigan insonlarga yetib borsa bo'ldi jigarlar. Faqat sizlarda iltimos. Ayolni ko'zi ojiz. O'zi 2007 yildan beri to'shakda qanday yashab kelayotganini tasavvur qilinglar. Mana shu uyda ham hokimiyat tomonidan bosh to'lovini to'lab o'zlariga bergan ekan. Lekin hozir bir 1,800,000 1,900,000 oy-moy to'lar ekan. Shu pensiyasi bilan o'sha uyni mayda-mayda to'lar ekan. Lekin bularni yebichishi-chi, davolanishi-chi, o'sha bormagan joyi, kirmagan eshigi, so'ramagan odami qolmagan va oxiri shu bizga murojaat qilgan. Agar bular boshqa joydan pul bo'lganda YouTube ga chiqmasdi. Men siz Jamshid aka bir yil oqtardim, bilasizmi, bir yil qishi bilan oqtardim nomeringizni. Bir yildan oshib ketdi. Bir yildan oshdi ham.
bo'lmagan joyim qolmadi. Endi meni ham to'g'ri tushuningizlar-da. Har kuni mana shunaqa kasal ustunmasdan har kuni kasallik qo'yganimiz bilan mablag' tomonlama kimdir yordam beradi, kimdir o'sha qo'llab quvvatlaydi. Agar hozir qo'limda bo'lganda edi shoningizda qo'limdan kelgancha nima ish bo'lsa qilardim. Lekin har kuni hozir mana Andijondan bir xolamiz telefon qilyapti, Zomindan telefon qilyapti, Qashqadaryodan, Namangandan, Xorazmdan kelgunimcha hozir sizlar oldilaringiz kelgunimcha 6 kishi bilan gaplashdim. Hammasi aytayapti, shunaqa zo'r efir qilib pul yig'ib beryapsizlar, menga ham yig'ib berasizlar. Lekin bu qanaqa qiyinligini bilmaydi-da ko'pchilik. Oson oson bo'lganda ko'p ish qilib yuborardi. Xo'p, shunday. Alloh taolosi. Bitta oilaga emas, 10 talab, 20 talab oilaga yordam berib yuborardik, agar oson bo'lganda. Meni to'g'ri tushuningizlar, murojaat qilayotgan insonlar, bu insonlar ham yillar mobaynida kutgan. Yillar mobaynida. Lekin Allohning kuni bugun ekan. O'sha uchun jigarlar, bugun mana shu videoni ko'rib, xulosa chiqarib, kommentariya ko'proq yozib, ko'proq like bossizlar, ko'proq like. Mablag' bermasalaringiz ham ko'proq like bossizlar, o'sha ko'proq like yetib borsa, ayrim bir insonlarga o'zi yordam berib yuboradi. Ko'zlaringizdan kelguncha yordam qilingizlar. Xo'jayinim ko'zimda oldida qurib ketyapti. Qafa bo'lmaysizlar aka. Yanga hammasi yaxshi bo'ladi. Bu o'tkinchi Allohning sinovida. Allohning sinovi. Siz hozir aytayapsiz. Men bu to'shakda men qay yotibman. Kelingiz ham ko'zi operatsiya qilishimiz kerak. Mana endi nafiya qo'rqdi. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Haber yaptıramam. Samarkand'dan eken sizler ki yakın eken. Haber yaptıramam. Başka olay ettirmez ki bana şu şehirde şaharda Samarkand'dan eken sizler. Bir kadın lacivarca kolumdan kigençe uzumam yordan berip Allah rizle haber alıp duramam. Fakat yığlamayın eken, yığlamayın. Bu o'tkinchi dunyo hammasi yaxshi bo'ladi, yig'lamang aka. Qo'limdagi kuchimni ayolimga bersaydi qaniydi deb zix bo'ladi, yig'lab siqtaydi. Erkak kishi yig'lamaydi, yig'lamang deyman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ayolimga ozroq kuch ber Xudoyim deb Xudodan yolvorib so'raydi. Bandasini qo'lida emas ekan. Yordam berayotgan xalqimiz. Men oddiy sababchiman. Xudo xohlasa, yaxshilikdan Alloh rozi bo'lsin akajon. Vaqtim bo'lsa yana kelarman. Qo'limdan kelgancha faqat meni to'g'ri tushuningizlar, bitta narsani aytmoqchiman. Hozir mana kecha sizlarga efir qilib berdik Nasim Qolib kanalda. Mana bugun bu videoni qo'yamiz. Hali sizlarday juda qiyin vaziyatda qolgan oilalar kutib turibdi. Ana Qashqadaryoga borishim kerak, Surxondaryoga, bu yog'i mana bo'y aytganimdek 6 ta viloyatdan murojaat kelyapti. Endi to'g'ri tushuningizlar. Yana ertaga Jamshid aka bir keldida ketib qoldi degan xafagarchilik bo'lmasin, Lochin aka. To'g'ri tushuning faqat meni, xo'p aka. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Takrorimizda sizga muhtojmiz akajon. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xohlasa, oyoqlaringiz bilan o'zingizni oyoqlaringiz bilan yurib ketasiz aka. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat to'g'ri tushuning, xo'p aka. Sog' bo'lasiz. Yo, hozir sizlar ham meni to'g'ri tushuningizlar, to'g'ri tushuningizlar. Boshqa oilalar ham navbatma-navbat. Hozir qayerga borsam ham bitta video, bitta efir qilib chiqib ketyapmiz. Xudo xohlasa. Lekin akajon, iltimos, yana 1-2 video qilib efir qilib bering, sizdan iltimos. Hozir endi men Qashqadaryoga borishim kerak-da, sizlar ham Elyor begam aytdi, aka dedi, hech narsa dedi, bitta efir bilan bitta video qilib bering dedi. Mana bitta video bilan topganimizda yana ketasizmi aka, iltimos. Yo, unday qilmang. Yanga iltimos, yanga to'g'ri tushuningizlar. Lochinaga to'g'ri tushuningizlar. Akajon, ketmang iltimos. Bir hech bo'lmasa bir 2 marta bir efir nima qilib mana kecha efir qilib berdik. Mana ertaga ham Xudo xohlasa, Xudo xohlasa qo'limdan kelgancha aka, to'g'ri tushuningizlar meni ham. Akajon, men sizniki yana topolmayman. Akajon, qo'lingizdan kelgancha bir 2 marta qilaman akajon. Nima qilishga ham hayronman, aka-ukalar, ko'ryapsizlar, nima qilishga hayronman? Nima qilaman, bu bitta ochiq bo'lsa.
Yani bunda turun orduyuzdan. İltimas benim bundan kıcalat kımayızlar. İltimas turuyuzlar. Hayır, ne mi? Gidip bak, bundan atlamayın. Sonra gidip kalasın, sizi de toparmayız. Okey. Hop, kelemen de yapmam ki Samarkand'dan eken sizler de doğru düşünüyorsunuzlar. İltimas. Beni hep doğru düşünüyorsunuzlar. Marçın eken, iltimas. Doğru düşünüyorsunuzlar. Evet, doğru düşünüyorsunuzlar. Bak, koldan iki gençe yordum. İlk yok bu kadar. Eke, yani böyle iki martta numaralı. Eke, kök yazdı karamayım ben. İlk yok bu kadar. Eke. Nima qilish kerak xayolimdan akalar opa-singillar ayting iltimos bir video men aytdim Nasim hozir agar kecha bugun ham efir qilamiz degandik lekin Hindistonga ketganligi uchun men hozir mana bobojonga ham aytaman boshqa blogerlarga ham qo'limdan kelgancha aytaman lekin meni ham to'g'ri tushuningizlar hozir mana kecha Xorazmga borib video qilyapmiz Buxoroga borib qilyapmiz 2000-3000 odam ko'ryapti. 2000-3000 odamdan bu mablag' yig'ilmay qolyapti-da, keyin menga aka yana keling deydi. Jigarlar bitta narsa. Mana holatni ko'ryapsizlar. Jonidan o'tib ketganidan nima qilishini bilmayapti bular. Faqat iltimos qilaman. Shu videoni bitta-bitta Alloh yo'lida like bosib, juda ko'p insonga tarqatishga yordam bersalaringiz. İltimos, bitta videoda hal bo'lib ketishi mumkin. Faqat sizlardan iltimos. Yangi o'rningizdan turing. Bunaqa xijolat qilmang. İltimos qilaman. Siz aka, uyingizgacha borib o'tiraman. Endi boshqa ilojim qolmadi. Yo, yo. Yordam qiling. Uyga borishingiz shart emas. Men mana o'zim kelaman. Xudo xohlasa kelaman. Shu videoni ko'rsataylik xalqimiz. Xalqimiz nima deydigan bo'lsa, qani kommentariyada yozingizlar jigarlar. Nima deysizlar? Mana shunday bir oila. Yordam qilinglar. Juda qiyin holatda. Aka yig'lamang iltimos yuragim boshqacha bo'lib ketyapti. Yig'lamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'lib ketyapti-ku. Hammasi yaxshi bo'ladi aka, hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat siz yig'lamang. Xo'p, hammasi yaxshi bo'ladi. Hozirroq ko'zim ko'rib turganday, managa borib qolsin, damasida yo'q bo'lsa ham pul ishlab kelardim-ku. Nima qilishga ham hayron bo'l aka, ukalar. Ko'chish bo'lsa ham shukrardim, ko'zim ko'rmaydi. Bo'ladi dedim-ku. Ko'ngilni cho'ktirmaysizlar. Xudo xohlasa. Jamshtaka efir qila bering birakki, iltimos. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. Shu birakki maktab efir qil. Alloh uchun, Alloh uchun yordam qilinglar. Bo'lmanglar. Mena az günüm sen, ayağım işlesem de yatmayayım ben. Güç vermezsem az güne işlesem ayağım yatmayayım ben. Yatım. Neç yıllardan beri yatardım. Atalı kurtarım.